Assalomu alaykum, Husanbod sarpo mijozlari. Bugun do'konimizga yangiliklar kelgan. Yangiliklardan Lurpak xalatimiz kelgan. 8 TL tugab qolgan keldi. Turkiyaniki. Bunda банный xalati bor. Банный so'choq bor, bet so'choq bor. Sovuni bor, tashkasi bor, ishqaladigani bor. Turkiyaniki. Mana shunaqa bo'ladi. Ranglari ham chiroyli. Dastaxonlar bor, postellar bor. Плед набор lar Turkiyaniki, postellarimiz. Anna Karina 10 parchali. Zebra kassa 11 parchali, Evelinalarimiz bor. Ba'zi одеял larimiz Saloron одеял lar bir kishilik, ikki kishilik. Tiger одеял lar Xitoyniki, kitob одеял. Летний ko'rpalarimiz bor. Xovma летний lar bor. Saloron chamadonli одеял lar. Yana покрывал larimiz ham bor. 5 parchali. Turkiyaniki. Qolaversa joy namozi, so'choqlar bor. Bahodir dasturxonlarimiz ham bor. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Manzilimiz Chorsu Sayrabino 12-do'kon. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz. Lag'mon ko'rpalarimiz kelgan. Tuyali, gulli, yuralilar mana har xillardan kelgan, lablilar. Bir kishiliklar bittaga ham, 10 taga ham 45 ming so'm. Va kishiliklarimiz bor. Bittaga ham, 10 taga ham 75 ming so'mdan оптом narx. Shahar bo'ylab доставка tekin ko'p bo'lganga. Tuyalarimiz bor 100 ming so'mdan kishilik emas. Manzilimizga keladigan bo'lsa, Chorsu Sayrabino 12-do'kon. Sizlarni shaxsan o'zim kutib olaman.